Alın gidersiniz de bana bunu arsanı korup çıktıyık. Çizikli almıştırışımız gibi türlü koordinatlar sistemimiz de türlü matriceler mos gelişini kurduk. Ve bu matricede orası da gibi olanış bana bunu da konuştu oldu. Bu yada sı matricamız özgeriş matricası. Yani bana bu B basının vektörlerden tüzülgen matrice oldu. Ve biz kuyuda bana bu misalını ham korup çıktık. Bana bu çizikli almıştırışımızı karadık. Ve bunu bazısını özgertirgen vaxtımızda önce D matrice mos gelsin dedik. Aynen bana şu bazıske mos bolgen. Koordinatlar sisteması da D matrice mos gelsin dedik. Ve D matricamızın korunuşunu topu bulduk. Oxirgi korunuşu bana bunda korunuştu boldu. D matricamız. Gelin endi mana shu misolimizni davom ettiramiz bugungi darsimizda va ajoyib xulosalarga kelamiz chiziqli almashtirish aynan mana shu diagramma haqida yakuniy bir xulosaga kelamiz. Demak, men dastlab mana bu misolimizning asosiy kerakli qismlarini men yuqoriga ko'chirib olaman. Dastlab bizga mana bu bazis kerak bo'ladi. Qaysi bazisga nisbatan qarayotganimiz. Keling, demak, shuni ko'chirib olaman. Mana bu B bazisimiz. Demak, mana bu yuqoriga ko'tarilaman. Bizda bo'sh joy bor. Mana shu yerga joylashtirib olaman. B bazasimizni. Mana shu yerga joylashtirdim. Demak, keyingi navbatda bizga o'zgarish matritsasi kerak bo'ladi. Mana bizda C o'zgarish matritsasi va uning teskarisini ham topganmiz. Mana bu yerda. Demak, buni ham keling ko'chirib olaman. Demak, mana buni birgalikda ko'chiraman. Mana shu ikkalasini. Teskarisi va o'zi matritsaning o'zgarish matritsasining. Demak, yuqoriga ko'tarilamiz. Yetib ham keldi. Mana shu yerga keling joylashtirib qo'yaman. O'zgarish matritsasi va keyingi navbatda bizga albatta chiziqli almashtirishimizning ko'rinishi kerak. Qanday aniqlanganligi chiziqli almashtirishimiz, ya'ni dastlab unga standart bazasida mana bu matritsa mos kelgan. Ya'ni mana shu matritsani x vektorga ko'paytmasa ko'rinishda aniqlangan bu chiziqli almashtirishimiz. Demak, buni ham ko'chirib olishim kerak. Mana buni ko'chirib olaman. Bu ham bizga kerak bo'ladi. Demak, keling, mana shu yerga joylashtiraman. Chiziqli almashtirishimiz mana shunday ko'rinishda. Va oxirgi bizga kerak bo'ladigan narsamiz o'tgan darsimizda topgan D matritsamiz. Ya'ni D matritsamiz mana bunday ko'rinishda bo'ldi. Keling, shuni ham ko'chirib olaman. Bizga D matritsaning ko'rinishi ham kerak. Demak, mana bu matritsani ko'chirib olaman. Yuqoriga ko'tarilamiz. Mana shu yerga barcha ma'lumotlarni bitta joyga yig'aman. Mana D matritsamiz ham yetib keldi. Keling, shuni D matritsa deb yozib qo'yaman. Mana bu bizda D matritsa barobar mana bunday ko'rinishda bo'ldi. Demak, chiziqli almashtirishdagi biz ko'rgan misoldagi barcha ma'lumotlar mana shu yerga yig'ildi. Dastlabki ko'rinishi mana bunday aniqlangan, ya'ni mana bu matritsani vektorga ko'paytmasi shaklda va biz boshqa bazisga ko'ra koordinatlar sistemasini hosil qiladigan bo'lsak, u holda T chiziqli almashtirishimizga boshqa bir matritsa mos keladi. Ya'ni mana bu D matritsamiz. Bizda o'zgarish matritsasi ham bor. Mana bu vektorlardan tuzilgan matritsamiz 1 u 2, 2 u 1 koordinatali mana bu matritsaning teskarisi ham topilgan. Endi keling, bugungi darsimizda aynan mana shu topgan D matritsamiz haqiqatdan ham to'g'ri topilganini, ya'ni mana shu D matritsa uchun mana bu shart bajarilishini ko'ramiz. Ya'ni x vektorini olamiz va mana bunday yurib keladigan bo'lsak, u holda qandaydir vektor hosil bo'ladi va mana bunday yurib kelsak ham xuddi shu vektor hosil bo'lishi kerak. Aynan biz topgan mana bu yuqoridagi D matritsaga ko'ra. Demak, dastlab ishni men mana bundan boshlayman. Ixtiyoriy bitta vektor olaman. Ixtiyoriy bitta vektorimiz r2 fazoga tegishli bo'lgan vektor. Sababi chiziqli almashtirishimiz r2 fazoni r2 fazoga o'tkazyapti. Demak, mana bu x vektorlarimiz ham r2 fazoga tegishli bo'lishi kerak. Keling, x vektor sifatida men oddiygina koordinatalari 1 u minus 1 bo'lgan vektorni olaman. Mana shu vektorni oladigan bo'lsam, biroz qishayib ketdi. Keling, chiroyliroq chizishga harakat qilaman. Demak, koordinatalari 1 u minus 1 bo'lgan vektor. Buning obrazini topmoqchi bo'lsak, aynan mana shu chiziqli almashtirishga nisbatan u holda T ga ta'sir ettirishim kerak. Ya'ni T chiziqli almashtirish natijasida uning obrazi hosil bo'ladi TX va bu vektorning koordinatalarini qanday topamiz? Aynan mana shu vektorni mana bu matritsaga ko'paytirishimiz kerak obrazini topish uchun. Demak, bu shunday vektor hosil bo'ladiki, koordinatalarini topib olamiz.
Mana bu matritsani bu vektorga ko'paytiraman. Demak, mana buni birinchi satrni bunga ko'paytiramiz. 3 ko'paytirilgan 1 3, minus 2 ko'paytirilgan minus 1, 2 ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 5 hosil bo'ladi. Demak, birinchi koordinatasi 5 ekan, ikkinchi koordinatasi esa mana buni bunga ko'paytirishim kerak. Demak, 2 ko'paytirilgan 1 2, minus 2 ko'paytirilgan minus 1, 2 hosil bo'ladi. Ikkalasini qo'shsak 4 hosil bo'lar ekan. Demak, bizda aynan mana shu 1 u minus 1 koordinatali vektorning obrazi kelib chiqdi. 5 u 4 koordinatali vektor bo'lar ekan. Faqat mana shu yerda ahamiyat qarating. Bizda mana bu A matritsamiz standart koordinatalarga mos bo'lgan matritsa edi. Ya'ni bizda mana bu obrazi ham standart koordinatalardagi standart koordinatalari. Endi biz hozir mana bu olgan B bazga nisbatan X vektorning koordinatasini topsak-chi? X vektorining koordinatasini topmoqchi bo'lsak, u holda o'zgarish matritsasining teskarisi yordamga kelar edi. Ya'ni S minus 1 matritsaga ko'paytiradigan bo'lsak, u holda aynan mana shu vektorning X vektorining B bazdagi koordinatalari kelib chiqadi. Demak, B bazda koordinatalarni topmoqchi bo'lsak, S minus 1 matritsaga ko'paytiramiz. Demak, mana bu yerda minus 1 taqsim 3 bor ekan. Minus 1 taqsim 3 ni hozircha turib turadi. Demak, mana bu yerda shunday vektor hosil bo'ladiki, bu vektorimizni topish uchun mana bu matritsani mana bu vektorga ko'paytirishim kerak. Demak, keling hisoblaymiz. 1 ko'paytirilgan 1 1, minus 2 ko'paytirilgan minus 1 2 bo'ladi. Ikkalasini qo'shsak 3. Demak, bu birinchi koordinatasi 3 bo'lyapti. Ikkinchi koordinatasi esa buni bunga ko'paytirishim kerak. Demak, minus 2 ko'paytirilgan 1 minus 2. 1 ko'paytirilgan minus 1, minus 1. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, minus 2 qo'shilgan minus 1, minus 3 hosil bo'ladi. Demak, mana bu koordinatalar mana bunday ko'rinishda ekan. Buni soddalashtirishimiz mumkin. Ya'ni mana bu skalar soni har bir koordinatasiga ko'paytiradigan bo'lsam, bu holda mana bu vektorning B bazdagi koordinatalari kelib chiqadi. Demak, nima hosil bo'ldi? Bizda X vektorning aynan mana shu B bazdagi koordinatalari barobar. Buni ko'paytiradigan bo'lsam minus 1 bo'ladi. Mana bu manfiy ishora bilan. Demak, minus 1. Ikkinchi koordinatasi esa aynan 1 ga teng bo'ladi. Ajoyib ko'rinishga kelib qoldi. Ya'ni X vektorimizning koordinatalari standart bazdagi koordinatalar 1 u minus 1 bo'ladigan bo'lsa, B bazdagi koordinatalar uning teskarisi minus 1 u 1 bo'lib qoldi. Endi D matritsaga murojaat qilamiz. Ya'ni D matritsaga ta'sir ettiradigan bo'lsak, aynan mana shu vektorimizni nima kelib chiqadi? Keling, ozgina surib olaman. Demak, D matritsaga ko'paytiradigan bo'lsak, aynan mana bu X vektorining B bazdagi koordinatalari mana buni D matritsaga ko'paytiradigan bo'lsam, u holda mana shu vektorning T chiziqlarini almashtirishga nisbatan obrazi kelib chiqadi. Faqatgina B bazdagi koordinatalari, ya'ni T X vektorining B bazdagi koordinatalari kelib chiqadi. Buni topmoqchi bo'lsak, bu barobar bo'ladi. D matritsani ko'paytirishimiz kerak mana bu vektorga. D matritsamiz mana bunday ko'rinishda. Demak, buni mana bu vektorga ko'paytiradigan bo'lsak, demak, minus 1 ko'paytirilgan minus 1, 1, 0 ko'paytirilgan 1, 0. Demak, ikkalasini qo'shadigan bo'lsam, birinchi koordinatasi 1 bo'lar ekan. Birinchi koordinatasi 1, ikkinchi koordinatasi buni bunga ko'paytirishim kerak. Mana bu vektorni, mana bu vektorga skalar. Demak, 0 ko'paytirilgan minus 1, 0, 2 ko'paytirilgan 1, 2. Demak, ikkinchi koordinatasi 2 dan iborat ekan. Mana shunday ko'rinishdagi vektor hosil bo'ldi. Endi nima qilamiz? Mana shu yerga yetib kelganda biz bu diagramma mana bu kommutativ bo'lishi uchun mana bunday kelgan bilan mana bunday kelgan bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni mana bu vektorning aynan B bazdagi koordinatalarini topadigan bo'lsak, aynan mana shu vektorga teng bo'lishi kerak. Ya'ni biz mana bu vektorni S minus 1 matritsaga ko'paytiradigan bo'lsak, hozir mana bu vektor kelib chiqadi. Haqiqatan ham mana bu 1 u 2 koordinatali vektor hosil bo'ladimi yoki yo'qmi? Mana bu S minus 1 matritsamiz mana bu yerda bor. Bu vektorning koordinatalari ham bor. Keling, demak, hisoblab ko'ramiz. Mana bu yerdan yozib qolaman. Keling, mana shu yerdan yozib qo'ya qolaman. Demak, minus 1 taqsim 3 ko'paytirilgan. Mana bu matritsamiz 1, minus 2, minus 2 u 1. Bu matritsani ko'paytirish kerak. Mana bu vektorimizga, demak, 5 u 4 koordinatali vektor. Buni hisoblaydigan bo'lsak, minus 1 taqsim 3 turadi. Demak, bu vektorimiz 1 ko'paytirilgan 5, 5, minus 2 ko'paytirilgan 4, minus 8, minus 8 qo'shilgan 5, minus 3 ga teng bo'ladi. Buni bunga ko'paytiradigan bo'lsak, minus 2 ko'paytirilgan 5, minus 10, 1 ko'paytirilgan 4, 4. Demak, ikkalasini qo'shsak, minus 10 qo'shilgan 4, minus 6 bo'ladi.
Demek bunu har bir koordinatasiga ko'paytiradigan bo'lsam, minus 1 taqsim 3 ni. U holda birinchi koordinatasi ko'rib turganingizdek 1 ga teng bo'ladi, ikkinchi koordinatasi esa 2 ga teng bo'ladi. Mana bu vektor hosil bo'ldi. Ya'ni mana bu vektorning b bazasidagi koordinatalari aynan 1 taqsim 2 ga teng ekan. Mana bunga. Demak, haqiqatan ham kommutativ diagramma ekan. Ya'ni mana bunday yurib kelsak ham, mana bunday yurib kelsak ham bir xil narsa hosil bo'lyapti. Mana bu vektorimizni olib, uning obrazining b bazasidagi koordinatalarini topsak ham, yoki bo'lmasam birinchi b bazasidagi koordinatalarini topib, keyin uning obrazini topsak ham bir xil vektor hosil bo'ldi. Demak, D matritsamizni haqiqatan ham to'g'ri topgan ekanmiz. Aynan B bazasiga nisbatan koordinatalar sistemasini qaraydigan bo'lsak, u holda D chiziqlarni almashtirishimizga aynan mana shu D matritsa mos kelar ekan. Lekin mana shu yerda tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Bizda mana bu D matritsaning ko'rinishini topish, umuman olganda koordinatalar sistemasini o'zgartirishning nima keragi bor edi? Shuncha ishimizni qiyinlashtirib, ya'ni chiziqlar almashtirishimiz dastlab mana bunday ko'rinishda berilgan bo'lsa, A matritsamiz bizga ma'lum ixtiyoriy vektor berilgan bo'lsa, uning obrazini bemalol topishimiz mumkin. Koordinatalar sistemasini o'zgartirib, mana bu bazasiga nisbatan x vektorining koordinatalarini topib va unga mos keladigan mana bu matritsaning ko'rinishini topishning nima keragi bor edi deyishingiz mumkin. Lekin sizga o'qituvchilaringiz balkim aytgan bo'lishi mumkin, chiziqli algebra fani eng to'g'ri bazasini tanlash san'ati hisoblanadi. Eng to'g'ri to'g'rini qo'shtirnoq qolaman, nima uchunligini hozir tushuntiraman. Eng to'g'ri bazasini tanlashda eng to'g'ri bazasini tanlash san'ati hisoblanadi. San'ati chiziqli algebra fani. Ya'ni siz mana bu yerda nima uchun mana bu bazasini qaradik, unga mos kelgan mana bu D matritsani topdik degan nima uchun degan savolingizga men quyidagicha javob beraman. Nima uchun? Nima uchun shuncha murakkablashtirishning nima keragi bor edi degan savolingizga men shunday javob beraman. Ahamiyat qarating, bizda chiziqli almashtirishimizga dastlab mana bu matritsa mos kelgan edi. Ya'ni A matritsamiz ko'rib turganingizdek mana bunday elementlarga ega. Ya'ni 2 ga 2 o'lchamdagi oddiygina matritsa. Lekin keyingi mana bu bazasiga nisbatan D matritsa mos keldi. D matritsamizning ko'rinishi esa anchagina qulay. Sababi bizda D matritsamiz diagonal matritsa bo'lyapti. Faqatgina diagonalda 0 dan farqli elementlar, qolgan barcha yerlarda 0 lardan iborat bo'lgan matritsamiz. Ya'ni bu matritsani ixtiyoriy vektorga ko'paytirmoqchi bo'lsak, osongina ko'paytiriladi. Ya'ni x vektorini, x vektorining har bir koordinatasi qandaydir skalar songa, mana bu skalar sonlarga ko'payadi xolos. Ya'ni mana bu D matritsani mana bu vektorga ko'paytirayotganda nima ish bajardik? Mana buni D matritsaga ko'paytirayotganda -1 ko'paytirgan -1 1 hosil bo'ldi. 1 ni 2 ga ko'paytirsak 2 hosil bo'ldi. Ya'ni shunchaki mana bu vektorning koordinatalari birinchi koordinatasini mana bu skalar son marta oshirdik. Mana bu ikkinchi koordinatasini mana bu skalar son marta oshirdik. Mana bu ixtiyoriy x vektorini mana bu matritsaga ko'paytirishdachi bir muncha qiyin ishlar bajariladi. Ya'ni mana bu elementlarimiz 0 dan farqli bo'lganligi uchun ham ularni bittalab hisob kitob qilish kerak. Biroz qiyinchilik bo'lib tug'diradi bu ish. Yaxshi tomoni faqat bu emas. Mana bu bitta chiziqlar almashtirishimizning o'z-o'ziga kompozitsiyasini ko'radigan bo'lsak, u holda mana bu matritsaning n-inchi darajasini hisoblashga to'g'ri keladi. Lekin A matritsaning n-inchi darajasini hisoblash bu anchagina murakkab ish. Lekin D matritsa uchun xuddi shu narsani bajaradigan bo'lsak, ya'ni D matritsa bilan ishlaydigan bo'lsak, D matritsaning ixtiyoriy darajasini topish bu juda ham oson, chunki D matritsamiz diagonal matritsa. Ya'ni bizda shunday hollar bo'ladiki, mana bu x vektorining obrazini topmoqchi bo'lsak, mana bu A matritsadan foydalangandan ko'ra, mana bunday yurib kelgan, mana bunday borib topgan birmuncha oson bo'ladi. Ya'ni mana buni yuqoriga ko'tarilmoqchi bo'lsak, C matritsadan foydalanamiz. Mana bu x vektorining dastlab B bazasidagi koordinatalarini topib olamiz C -1 yordamida va bu vektorimizni D matritsa yordamida aynan uning obrazining B bazasidagi koordinatalarini topib olamiz. Bu juda ham oson ish bo'ladi, chunki bizda D matritsamiz aynan qulay ko'rinishda, ya'ni diagonal matritsa bo'ladigan bo'lsa, bu anchagina oson ish bo'ladi. Va yuqoriga aynan C matritsaga ko'paytiradigan bo'lsak, u holda yuqoriga ko'tarilamiz, ya'ni aynan mana shu x vektorining obrazini topib olishimiz mumkin.
Ya'ni A matritsamiz misol uchun hozir mana bu yerda 2 ga 2 bo'lganligi uchun ham oson ko'rinishi mumkin, lekin n-gen o'lchamdagi ixtiyoriy katta-katta o'lchamdagi matritsalarni ko'radigan bo'lsak, katta-katta o'lchamdagi chiziqli almashtirishlarimizni u holda buni ixtiyoriy x vektorini A matritsaga ko'paytmasi osongina ko'rinishda topilmaydi. Lekin mana bunday borib keladigan bo'lsak, ya'ni D matritsadan qulay bo'lgan oson ko'rinishda bo'lgan mana bu D matritsadan foydalanadigan bo'lsak, anchagina qisqa ish bajarib tezda uning obrazini topib olishimiz mumkin.